She'ring nomi Paxtavod yurtim. Ismim inom, tentak soyga Alloh bergan jon. Ey vatan, seni sevaman tanamda chiqquncha jon. Alloh mehribon o'z vaqtida to'rt fasl. Ishor vatan o'zbek farzandiman asl. Bizlar Paxtavod diyoridanmiz. She'rlar yozib ishxonalar yurgizarmiz. Bag'ringda urg'aydim keksa qo'qon qishlog'im. Seni kuylar farzanding, ikrom inoming. Qarang qizlar kelodir, tentak soyning bo'yida. O'ylab shodyon kelodir, Paxtavodning yo'lida. Oqib kelar Aslanbog' tog'laridan soy yo'llarni gullatib, bog' bo'ston qilib boy. Rossiya, Moskva, Leningrad ko'targan bu soy dunyo kartasida 1917-yildan beri bir hol. O'zbek xalqi iymonli, insofli, tinchlik ko'zlaydi. Urushdan so'ng har kun 30 kilovagon shabaq yuklaydi. Osmon o'par tog'larimiz bor atrofimizda. Andijon bir hovuz do'ppini tagidir. Uzum, anjur, anor, gul shirasi tiling yoradi. Andijon xalqi yangi O'zbekiston yo'lidan boradi. Yangi O'zbekistonda ortga yo'l yo'q. Yurt farzandlarini ko'ngillari to'q. Farzandlarga ishonamiz, saqlar vatanni. Chiriqtir badanni. O'tkazma yov odamni. Alloh hadya qilgan xalqimga soy. Shu soy kon bilan dunyo tanidi. Suvga tushar soy. Soyasi oy. Dadam soyda mingan edi traktorlar. Biz davom ettiramiz. Tilovatlar tilaymiz. Paxtavodda bordir 220 ming aholi. Ishga o'rin yo'q, juda tangdir ahvoli. Men inomman, farzandingman. Vijdonim qiylanar. Hokimga yoqmaydi meni aytgan so'zlarim. Bu hokimga kerak emas g'avg'olar. Go'sht mastara yesamaydi sharlar, xalqlar. Ko'tarmasang boshingni buzmasinlar hayolimni. Chiqdi bo'lsa mayli, ishing yo'q, meni oylig'im naq. Hokimman, qornim to'q. Atishkadan yo'q, 5 oydan soyga barpoq. Dard ham kim o'z aravasini suyrasin. Ega bega arz qilmasin. O'tirsizlar jim. Qator yurtboshim chiqarar qarorlar. Yo bu hokimga taalluqli joy yo'qmi yo? 30-yildan 30 mingta ish o'rin qilaman dedim. Hokimga emas. Paxtavod xalqi go'sht va asal choy ichadi. Qilaman desang ish joy yo'q. Hokimlarni tasdiqlagani qo'l yo'q. Dunyo bu ishlardan hayratlanib qoladi. Xudo xohlasa Paxtavoddagi hokim yangi bo'lib qoladi.